20-asr boshlarida Buxoro Registonida mavjud bo'lgan inshootlardan faqatgina Ark hamda Bola Hovuz masjidi saqlanib qolgan. Tarixchi olim Muso Saidjonov Registon maydonini Narshahiy bergan ma'lumotlar hamda vaqtnomalar asosida o'rganishga harakat qiladi. Narshahiy yashagan davrda Registonning umumiy maydoni Darvoza-i Ma'bad, ya'ni hozirgi Hazrati Imom darvozasigacha borib taqalgan. 16-17 asrlardan boshlab esa Registon maydonida yangi jamoat binolari qad rostlay boshlagan. Jumladan Poyandabey, Bola Hovuz masjidlari, bundan tashqari Xo'ja Nihol, Shodimli, Bozori Bo'sfand hamda Dorashifo madrasalari, Usta Ruhiy majmuasi, To'pxona binosi hamda qurol-yarog' sotish uchun mo'ljallangan Oq Qirgaron savdo majmuasidan tashkil topgan. Buxoroda amirlik tuzumi ag'darilgandan so'ng ularning aksariyati buzib tashlangan. Bo'xton Starovning ularni saqlab qolish uchun qilgan harakatlari besamar ketgan. Sizchi, bu tarixiy inshootlar haqida yana nimalarni bilasiz?